u Sodiq Samarqandiy, Yusuf Davron, Abdullo Zufar, yana boshqa-boshqa bunga o'xshagan odamlar hammasi bir go'r birodarlar. O'zi bu narsada men shu gapirayotgan odamlar, toshotayotgan odamlarga men to'g'risini aytganimda ichim achiydi. زلزل عروش الظالمين واقطع رؤوس المعتدين واغلظ وأدب من بغى واضرب بنا نوى الوتين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد عائلة قرش جريانة جدها مركب بر جريان وزيقى هر طرف لما لايق مناسب طور كده ديگن جفتن طابش جيگتگه هم قزگه هم bu taqiyin. Bu borada bizning shariatimizda albatta hamma ko'rsatmalar bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dini uchun tanlashni zikr qilib o'tganlar hadis shariflarida. Endi bordi-yu shunaqa ikkilanishlar, taraddudlanishlar bo'lsa, istixora namozini o'qishni ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tavsiya qilganlar. Agar ikkilanib turiladigan bo'lsa, istixora namozini o'qish kerak. Namozi ijobiy biror bir xabar bo'lsa, demak oila qurish ijobiy, agar salbiy bo'lsa, demak oila qurish salbiy deb baho bersa bo'laveradi. Qolaversa, yana bir tarafi dindori uchun tanlang deganda hozir kundagi eng murakkab jarayonlardan biri dindor bo'lishi mumkin, lekin ming afsuslar bo'lsinki, o'zini dindor hisoblayotganlarning ichlarida dinga zimdan dushmanlik qiladigan yoki o'zi bilmagan holatda shu düşmanlık kıladigenlerin karmağında tuzağa ilinip kalgen bimezhepler, fitneçiler var. Sahte selefiler var, hızbiler var, ekramiler var, babaşkaları var. Ana şunlardan ihtiyat buluş gerek. Allah'ın o zesresin, eğer kiyo bole mezhebini tan alıp, ahl-i sünne ve cemaada, hanefi, mezhebede maturidiyi itikadı yuradigen bulsa, onun cüftü, yani kız bole, bemezhab bo'ladigan bo'lsa, o'sha xonadonda qiyomat bo'ladi. Ayni shu dunyoning qiyomati o'sha joyda bo'ladi. Bu bemezhablar shu darajada qaysar, mutaassib bo'ladiki, o'zlarini lekin ko'r ushaganini qo'ymaydi deganlaridek, mazhabsizlik dardiga mubtaro bo'lgan. O'sha dardga chalingan bo'ladi. Ularni hech qaytarish nihoyatda mushkul bo'ladi. Allohni o'zi asrasin. Ana shu adashganlarning eng katta namoyandalaridan biri aynan shu Sodiq Samarqandiy bo'ladi. Sodiq Samarqandiy o'zi ahli ilm odam, yaxshi o'qigan, lekin Allohning o'zi asrasinki o'sha ilmidan to'g'ri yo'lda foydalanmasdan mazhabsizlikni tashviqot qiladi. Soxta salafiylikni tashviqoti targ'iboti bilan shug'ullanadi. Nihoyatda yumshoqqina supurgi bo'lgan holda, muloyimlik bilan, juda ham hiyla-nayrang bilan yoshlarimizni, o'zbek zabon mo'min musulmonlarimizni mazhabsizlik sari chorlaydi. Mazhabsizlik botqog'iga yetaklaydi, jariga itarishga harakat qiladi. Uni muloyim gapirganiga, chiroyli gapirganiga, yumshoq gapirganiga ko'pchilik aldanib qoladi. Aslida shaytonning nayranglaridan biri ham insonni shunaqa yumshoqlik bilan, muloyimlik bilan, go'zal muomala munosabat bilan vasvasa qilish. Bu Sodiq Samarqandiyni hamma joyda aytilyapti. Mana ma'ruzalarni o'zimiz ham eshitib ko'rdik. Hammasi mazhabsizlikka tashviqot, hammasi buzuqlik, fitna fasoddan boshqa narsa emas. Agar Sodiq Samarqandiyni ma'ruzalarini eshitishga bir kishi nihoyatda berilib ketgan bo'lsa, shunga qiziqayotgan bo'lsa, o'sha dardga mubtalo bo'lgan bo'ladi. U insonlarni davolash nihoyatda mushkul. Allohning o'zi asrasin deganda. Shuning uchun ko'ring, qiz bolani o'z bilan bir ikki suhbatlashib ko'ring. Oshkora ayting, Sodiq Samarqandiyni kim ekanligini, biz mazhabda yurishimiz qaysi darajada ekanligini ayting, mazhablarni tan olishingizni ayting. Agar bordi-yu mazhabsizlik dardiga yo'liqib bo'lgan bo'lsa, Sodiq Samarqandiy gapirishingiz bilan sochitib ko'p ketib qoladi. Ya'ni uni himoya qilishga o'tadi. Yoki yana boshqa bir harakatlar, boshqa bir so'zlar fikrlarini aytishi mumkin. Ana shunga qarab turib ham inshaalloh belgilab olsa bo'ladi. Allohning o'zi hammamizga tavfiq